السلام عليكم، قاعد اشتريتها. وعليكم السلام ورحمة الله، ايش اللي يبتي؟ يبروري. Ben talep edim. Ben senelerde küçük şehirde okuyman. Ve hazır günde cuma gibi var olmayan gen bulup dersler koyup koydu. Aslında YouTube'dan, hocadan zorlar hakkında kadar gelimdi. Ben dersini işittim. Uzanı yaşayış ahalısı en bir katta masjidine sığınmasa uşanda uşak yaşaydı gelle cuma gibi borçlu ama bularken, farz bularken degan narsani eshitdim. Shu to'g'rimi? Faqat bu emas, 8 ta sharti bor. Xo'p, aytaveringchi. Endi bekka yashaydigan, o'zim yashayveraman. O'zini jumaga borganimizga o'zi bitta masjid bor bu yerda kichkinada. Masjidga jumaga boradiganlar soni o'zi taxminan 35-40 foiz musofirlar. O'zini yashash aholisi kam musulmonlari. Mana shu narsa keyin o'sha darsim, ya'ni nechiga sohasida o'qiyman, ximiyadan o'sha paytga to'g'ri kelib qolibdi. Bu har doim bo'libdi. Ya'ni har doim darsni qoldirib ketolmayman. Shu narsa, shu ikkita sabab menga juma o'rniga peshinni o'qishga uzr bo'la oladimi? Xo'p, o'zi juma namozini o'qishlik uchun shartlar qo'yilgan. Faqatgina sizda aytayotgan shart emas. Sulton bo'lish kerak, shahar bo'lish kerak yoki shahar finosi bo'lish kerak, falon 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 degan narsalar bor. Muqim bo'lish kerak, erkak kishi bo'lish kerak, ozod bo'lish kerak, qul bo'lmaslik kerak degan shartlari bor. Ko'zi ojiz odamga ham, oyog'i cho'loq odamga ham juma farz bo'lmaydi. Peshinni o'qisa bo'ladi. Kelsa jumani o'qisa namoz bo'laveradi. O'rniga peshin o'qib o'tirmaydi, lekin o'qiy olmasa uzrli bo'ladi deydi ulamolar. Endi siz aytayotgan shahar bilan qishloqni qanday ajratamiz? Shahar deb qaysi regionga aytiladi, qishloq deb qaysi regionga aytiladi desa, masjid misolida keltirgan ulamolar. Agar aholisi kelgan masjidiga kelsa, jamoat to'lib masjiddan tashqariga chiqib ketadigan darajada bo'lsa, o'sha joy shahar deyiladi. Bizda mana shu ta'rifga ko'ra ko'p qishloqlar ham shaharga aylanadi. Endi sulton yo'q bizda. Sultonni namoz o'qib berishligi yo'q. Nima qilinadi? Noib, ya'ni muftiy tayin qilgan imomlar o'qib berishligi shart topildi degani. Masjidlarni yuqorida aytganimizdek jamoat masjidlari bor, mahalliy masjidlar bor. Jamoat masjidlarida juma farz bo'ladi. Endi musofirda o'qiyotgan talabalarga imkon qadar jumaga imkoniyat bo'lsa, jumani o'qiganlari afzal. Imkoniyat bo'lmadi, juma farz edi, lekin boshqa bir sharoit bo'lib qoldi, jumaga bora olmadi. Nima qiladi desa, o'rniga peshin o'qiydi. Lekin men hozir buddan turib sizga hali hodisangizni, holatingizni o'rganib turmasdan, sizga juma farz emas, o'qib yuravering deyolmayman, yo juma sizga farz, o'qish tashab turib jumaga kelgan deyolmayman. Sizga vaziyat shu. Holatga o'zingizdan boshqa odam hukm bera olmaydi. O'zingiz vaziyatga qarab jumaga chiqish imkoniyati bo'lsa, jumaga chiqib namozingizni o'qing. Yo imkoniyati bo'lmasa, juma kuni peshin namozini o'qib olasiz, jumani o'rniga o'tadi. Tushunarlimi? Endi hozir shu narsaga endi to'g'ri hozir o'zim ana qilsam, o'zim hukm chiqarib bugun bormayman yoki bugun o'qishga bora qolay deganimda endi shu narsa ham bo'lgan, yana 3 marta ketma-ket bormasa qulfnadi qalb degan narsani ham eshitganman. O'sha narsani aytishim kerak. So'ramoqchi bo'lyapdim. O'shani aytib qo'yish esdan chiqibdi. Juma ana eshiting. Eshiting. Yoki boshqa narsa bo'lib. Eshiting. Darsga ham borish kerak deb o'sha ko'p aytib 3 martadan ko'p bo'lib ketib qolsa, yoki u bo'lmay qolsa, o'shani masalasi endi Allohdan bo'ladi, to'g'rimi? Endi umid qilinadi. Eshitasizmi yo gapiraverasizmi? Bo'ldi mi? Eshitasizmi? Eshitman. Shuni aytayapman. Juma namoziga qasddan 3 marta bormagan odamni qalbi quflanadi degan hadis bor. Sahih hadis bu. Bu kimga desa, qasddan borish imkoniyati bo'lib turib bormasa. Borish imkoniyati bor,
lekin ya bormayman deyapti. O'sha quplanadi. Men sizga aytayotganim, jumaga imkoniyat topsangiz boring deyapman. Jumaga imkoniyat topsangiz boring. Agar imkon topolmay qolsangiz, unda uzrli bo'ladi imkon topolmagan odamga. Jumaga borishga imkoniyat topolmadi. Musofirchiligi sababli bir joyda rasmiy doirada ushlanib qolganligi sababli, kech qolganligi sababli bora olmadi. U bormadi emas, bora olmadi. Unga emas bu hadis. Qiziq bir narsa aytaman, hozir shu bilan tugatamiz. Vaziyatni qaranglar-da. bu bir domlamiz borlar. Domlamizga bir bola savol beryapti. Yaxshi e'tibor beringlar. Xila makrni, ahli bid'atning, ahli fisqning islom ummatiga qanday zarar yetkazish uchun makr qilganini ko'rsataman misolini. Bir domlamizga savol beryapti bir bola. Men deyapti 18 ga kirganman. Xo'p. Jumaga boraman desam deydi, dadam borg'izmayapti. Shunga nima qilsam bo'ladi dedi. Domla aytdiki, siz dedi 18 ga kirgan bo'lsangiz, dadangiz sizni ya'ni O'zbekistonda jumaga bormaysan deb to'sishga haqqi yo'q, O'zbekiston qonunchiligi bo'yicha ham. Siz 18 ga kirgandan keyin pasportingiz o'zingizda, demokratik huquqlariga ko'ra ham sizni bir kishi to'sishga haqqi yo'q. Siz jumaga boraverasiz. Qonunga ham xilof ish qilmayapsiz. Lek otangizni ham rozi qiling deb gapirib o'tib ketdi shu gap. Xulosatul kalom, bolaga jumaga borganingiz afzal, ota-onangizni rozi qilingda jumaga boravering. Qonuniy tomondan ham, ya'ni bugungi demokratik konstitutsion huquqqa ko'ra ham siz jumaga otangiz sizni to'sishga haqqi yo'q. Jumaga boring demoqchi. Endi shu gapni qanday qilib montaj qilsa qoyil deysiz. Mana shu gapni domlani jumaga bormaydigan qilib qanday qilib montaj qilsa qoyil deysiz. Shu odamni pastkashligiga, shu odamni tomirida valati zinolik borligiga qanday qilib tan berasiz? Abraham Mosheni aytayapman. Abraham Moshe shuni shunda kesibdi-da. Juma haqida savol beryapti sizga. Deganda o'zini haligi orqasiga ha deb fon qo'yib olganda qo'yib turib bu yog'ida anaqa deyapti. Juma haqida so'rayapti, ha, xo'p. Siz konstitutsiya haqida unga javob beryapsiz deyapti. Shuni kesib qo'yibdi, domlani jumaga bolani borishlik haqida tashvish qilib aytgan gapini konstitutsiya nimatga nima aloqasi bor deyapti. Shunaqa qilib domlani g'irt dinni chekaga tashab turib, konstitutsiyani gapirib yurgan odam qilib ko'rsatyapti. Endi bunga ishonadigan o'ziga o'xshagan o'sha zanim odamlar bor. O'ziga o'xshagan zanim, betayin bolalar bor. Ularni endi biz qo'lidan ushlab tura olmasak, kallasiga ochib turib haqiqiy, ya'ni ishlaydigan aqlni qo'yib qo'ya olmasak, chumchuqni miyasi bilan yurgan bolalar bularga ishonib yuraveradi. Mana shuni ya. O'sha joydan kesib, domlani g'irt konstitutsiyadan misol keltiradigan qilib qo'yibdi. Mana shu makrlar, mana shu xiylalardan ogoh bo'lishimiz kerak. Juma namozi farz, 3 marta qasddan bormagan odamni qalbi quplanadi. Qasddan bormagan odamni qalbi quplanadi. Borolmagan haqida emas bu hadis. Bormagan, borolmagan emas. Borolmasa u uzrli hisoblanadi. O'rniga nima qilinadi? Peshin namozini o'qiydi. Menimcha birodarlar, shu yerda to'xtatamiz. Barchalarga tashakkur.